so'nggi bir hafta ichida qirg'izistonda o'zbekiston ko'magi bilan barpo etilgan ikkinchi tibbiyot muassasasi foydalanishga topshirildi avvalroq Botken viloyatida 200 o'ringa mo'ljallangan yuqumli kasalliklar shifoxonasi qurib bitkazilgan edi navbatdagi muassasa bishkek shahrida qurildi zamonaviy shifoxonaning barcha barpo etilishi va jihozlanishi o'zbekiston tomonidan moliyalashtirildi va qisqa muddatlarda foydalanishga topshirildi o'zbekiston va qirg'iziston o'rtasidagi savdo iqtisodiy ijtimoiy gumanitar hamda tibbiyot sohalarida aloqalar mustahkamlanib bormoqda ayniqsa bugungi pandemiya davrida koronavirusning oldini olish va unga qarshi birgalikda kurashish ijtimoiy ko'maklashish aloqalarni yanayam yaqinlashtirmoqda xususan qirg'iz respublikasining bishkek shahrida koronavirusga chalingan bemorlarni qabul qiluvchi maxsus shifoxonaning barpo qilinishi fikrimiz dalilidir uning ochilish marosimida o'zbekiston va qirg'iziston hukumati vazirlik va idoralar vakillari ishtirok etdi ochilish marosimida ikki tomonlama muloqot mulqotlar davomida sog'liqni saqlash sohasidagi o'zaro hamkorlik aloqalari shu jumladan covid o'n to'qqizga qarshi birgalikda kurashish masalalari xususida so'z yuritildi shuningdek tomonlar yuqumli kasalliklarni davolash tashxislash va oldini olish bo'yicha o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdilar marosimda so'z olganlar o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyevga va o'zbek xalqiga minnatdorlik bildirib ushbu tashabbus qirg'iz o'zbek xalqlari orasidagi azaliy do'stlik munosabatlarini yanada mustahkamlashini ta'kidlashdi shuningdek qirg'iz respublikasining sog'liqni saqlash vaziri kovid do'n to'qqizga qarshi kurashish doirasida hamkorlikda olib borilayotgan ishlarni alohida e'tirof etdi qirg'iziston sog'liqni saqlash vazirligi hamda boshqa mutasaddilar muloqotlarda yuqumli kasalliklar shifoxonasining qurilishi uning jihozlanishida ko'rsatilgan amaliy ko'mak va taqdim etilayotgan gumanitar yordam uchun o'zbekiston tomoniga minnatdorchilik bildirdi shuningdek pandemiya davrida moliyaviy imkoniyatlar hamda davolash muassasalarida shifo o'rinlari yetishmayotgan murakkab sharoitda o'zbekistonliklarning ushbu ko'magi yuqori baholanishini aytib o'tdi zamonaviy shifoxona qurilishi va jihozlanishi to'liq o'zbekiston tomonidan moliyalashtirildi va qisqa muddatlarda foydalanishga topshirildi muassasa zarur tibbiy uskunalar va mebellar bilan to'liq jihozlanib bemorlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan barpo etilgan klinika barcha qulayliklarga ega eng asosiysi hozirgi si, qishki mavsumda issiq bugundan boshlab bemorlarni qabul qilishni boshlaymiz chunki hozir bizga bo'sh koykalar yetishmayapti

mamlakatimiz vazirlik va tashkilotlardan iborat delegatsiya a'zolari qirg'iz respublikasining chuy viloyatida barpo qilingan yana bir shifoxona maskanining ochilish marosimida ishtirok etdi ushbu markaz oltmish olti o'rinli bo'lib har bir koykada kislorod konsentratorlari va davolash apparatlari bilan jihozlangan bundan tashqari isitish qurilmalari yumshoq mebel va televizorlar bilan jihozlangan bugundan boshlab ushbu shifoxona maskanida bemorlarni qabul qilish jarayonlari boshlandi shifoxona murakkab epidemiologik vaziyatlarda zaruratga ko'ra to'liq karantin muassasasi sifatida moslash faoliyat olib boradi bizga yordam qo'lini <speaking> cho'zayotgani uchun o'zbekistonga minnatdorchilik bildiramiz o'ylaymanki bu sa'yi harakatlar natijasida yanvar hamda fevral oylarida birdaniga kasallik avj olsa bo'sh joylarimiz borligini hisobga olib chora tadbirlarni amalga oshira olamiz bir so'z bilan aytganda ushbu maxsus shifoxona maskanlari qirg'iziston aholisini koronavirus pandemiyasidan himoya qilishga xizmat qiladi